Bugun $300 zakat berib ketdingiz. Bir oydan keyin $700 berib katyolizni olib ketishingiz kerak. Ana endi bir oy ichida dollar kursi oshib ketib qolsa-chi, bu albatta mijozlar uchun zarar, ya'ni ortiqcha xarajat bo'ladi va biz mijozlarni mana shunday ortiqcha xarajatlardan asraymiz. Ya'ni bu qanday bo'ladi? Deylik, $1000 katyolga bugun dogovor qilib shartnoma tuzib ketdingiz. $300 zakat berdingiz, ya'ni $700 pul berishingiz kerak. Endi bu qanaqa bo'ladi? Shartnomada so'mda shartnoma qilinadi. Ya'ni bugungi kurs bilan. Siz 30 kundan keyin kelasizmi, 40 kundan keyin kelasizmi, dollar oshib ketadimi, tushib ketadimi, buni mutlaq qizig'i yo'q. Aynan kelishilgan kundagi so'mga o'girilgan to'lovni amalga oshirishingizni o'zi yetadi. Ya'ni bugungi kurs nech pul? Bugungi kurs bilan hisoblanadi va bugungi kurs bilan 20 kundan keyin ham, 1 oydan keyin kelsiz ham aynan bugungi kelishilgan kundagi kurs bilan to'lovni amalga oshirasiz. Ana o'shanda dollar oshsa mijozga zarar emas, dollar tushib ketib qolsa sotuvchiga zarar bo'lmaydi. Ham u taraf uchun, ham bu taraf uchun juda ham manfaatli yechim. Qo'shimcha savollar bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Nur Texno Group katyollari sizni nafaqat qishdan, balki ortiqcha xarajatlardan ham saqlaydi.